Tu ishni bekor qil, men zigzag bilan kelishib qo'yganman. Muammo bilan uchgandan ko'ra o'lganim yaxshi. Bunday choyxo'rliklar qanday o'tishini bilasanmi? Bu haqida kitobda o'qiganman. Men hindu bo'laman va suvga choy uloqtiraman. Yo'q, yo'q. Sen tushunmading. Gap Boston choyxo'rligi haqida ketmayapti. Kalamushlarni yomon ko'raman. Finjonga choyni quyasan, u ichasan. Qara, qo'g'irchog'imga o'zim tikkan kiyim senga yoqdimi? Chiroyli-a? Qara. Ha, jonga tegdi. Qara, ularni hammasiga o'zim kiyim tikdim. Bu yer juda ham zerikarli ekan. Hamma hayvonlaring jonsiz. Ajoyib fikrgin. Keyingi istagim o'yinchoqlarim jonlansin. Zo'r bo'lardi. Yo'q, bo'ldi. Tavba qildim. Ikkalamiz vaqtni ancha qiziqarli o'tkazishimiz mumkin. Yo'q, ko'pchilik bo'lib o'ynash qiziqarli. Istagim barcha o'yinchoqlarim jonlansin. Iltimos, unday. Men faqat bu nima o'zi? Siz ne uy canavarıyız bo'ladi? İsmi ise bakalak. Bakalak? Ha, oxşab turibdi. Sendvichimni yamlamay yutyapti. Ay, bu canavarlar yeydigan ovqat emas bakalak. Ay, qayt ortinga. Qayt dedim. Vay, men seni qutqaraman oltin oyim. Xavotir olmang Skruj amaki, sizlar hali do'stlashib olasizlar. Hoy, sen jirkanch maxluq, bo'ynidagi zanjir qani? Qo'rqmang Skruj amaki, zanjir baqaloqni bo'ynida. Nima? Qani tez qaytarib ber yaramas. Unda birgina nusxali ekan. Haliga. Nima? Nima, nima? Uni yodlab ulgurmagandim. Endi hech qachon pullarimni ko'rmayman. Men kambag'al va kerakmas bo'lib qolaman. Baqaloqni sovg'a qilishgani uchun. Voy! Undan ko'ra eski poyabzorlarni olib kelsak bo'lar ekan. Aytgandim-ku. Ochofat, ichkariga kira oldingmi? Yuqorida pullarni yongidasidaman. Bir ikki qadam bossam bo'ldi. Ammo oldin tamaddi qilib olish kerak. Ochofat, unday qila ko'rma. Bu qopqon. Qopqon. Qopqonga tushdim. Bo'ldi, g'ahlim chiqdi. Voy, bu kim bo'ldi? Uni o'zim to'xtataman, shoshilish kerak. Barchasi bekor. Unga hech nima ta'sir qilmayapti. U keldi. Ha, pullar bu yerda ekanda. Pullar da ko'pligida. Taslim bo'l. Men ahmoq emasman. Bu broni kostyum 100 mm snaryadga ham bardosh bera oladi. Omading chopmadi, menda 101 mm. Uni qara. Life is like a hurricane.
solve a mystery or rewrite history. DuckTales, woo! Every day they're out there making DuckTales, woo! Tales of daring, do that and with DuckTales. The danger, what's behind you? There's a stranger out to find you. What to do? Just grab onto some DuckTales, woo! Every day they're out there making DuckTales, woo! Tales of daring, do that and good DuckTales, woo! Not phony tales or counting tales. Oradakiler sarguzaştı. Bilasam Yargi, nahanglar meni jonidilam. Buni allaqachon sezganman. Bizlarga o'xshash jihatlari ko'p. Hamla qilishga doim tayyor va ko'zlangan narsaga hujum qiladi. Bizdayin ularni ham hech kim yoqtirmaydi. Chiragan xalita aldamayotganimda soyabon qilishni o'rganganman. Bu malazaliklarning soyaboni. Xudoyim, endi qayoqqa yuramiz? Bo'lmaydigan ishni boshlamaslik kerak edi. O'zimni aldaganim qoldi. Ruhingizni tushirmang, Scrooge amaki. Narigi tepalikni tekshirib chiqa qolaylik. Qay birana? Xarita ko'rsatadi. Xaritani 1000 marta ko'rib chiqqanman, ortiq ko'rgim yo'q. Qo'l qovushtirib o'tiraveramizmi? Buni tushuntirish qiyin. Glongolga o'xshaganlardan ustun turish uchun butun umr ter to'kib mashaqqatli mehnat qildim. Bir kunmas bir kun u mendan o'zib ketishini sezardim va o'sha kun keldi. Bu befarosat meni ortda qoldirdi. Eh, afsus. Ammo haqiqiy xazina izlovchilar yarim yo'lda to'xtab qolmaydilar. Ayting-chi, nimaga bu odamni oyoq osmondan? Balki savolga javobni shu yerdan toparmiz. Shoshmajin, sen haqsan. Hammasi to'g'ri kelyapti. Aynan shuning uchun kema xarita vazifasini o'tagan. Hoy. Kema shaklidagi qorga tezroq kiraylik. Ortimdan. Chaqarro. Biz oltinlarni topamiz. Xazinani topamiz. Olg'a! Ketdik.